Alaykum salom, assalomu alaykum. Alaykum assalom aka, yaxshimisiz? Rahmat, Xudoga shukur, o'zi yaxshimisiz? Qayerdansiz, ismingiz nima? Aka, Andijondanman, Qo'rg'ontepadan. Andijon Qo'rg'ontepadan. Kimdir ko'ryapti shekilli efirda. Aka, shu yerdan bolalar bilet olib, hamma prям efir ko'rib o'tiradi hozir. Xo'sh, ismingiz nima? Ismim G'ayratjon aka. G'ayratjon, nechinchi yilsiz? 2001-yildan aka. 2001-yilsiz. Hozir qayerdasiz? Nima ishlar bilan bandsiz? Hozir Podmoskvadaman. Shu stroyka sohasida ishlaymiz. Qayerda Podmoskvani? Serpuxovda. Serpuxada. Qancha bo'ldi borganingizga? Ha, bu yil kelganimga yanvar boshida kelganman. Yanvarda boshida kelgansiz. Nima edi endi oldinga qo'yilgan maqsad, uka? Ya qo'yilgan maqsad shu. Aka, hozir ozgina hayajon bor, uzr. 281 degandan keyin bilet ochayotganingizda KV ni ko'rib qoldim, endi o'zim yo'qotib qo'ydim aka. Ko'rib, ko'rib. Ey, gap yo'q. Kim tavsiya qilgan, uka, bu o'yinni sizga? Shu aka, sovchilikda ishlab yurib, shu yerda sheriklar bilan birga ishlaganlar shunaqa bor ekan, bilet olishadi ekan deb keyin. Yani bir oy oldin akam 10 000 dollar yutib oldi. Shundan beri men o'ynab ko'rsam ekan, o'ynab ko'rsam ekan, shu ikkinchi bilet olishmadi. 281. Shu raqamingiz? Juda aka. Uka, tabriklayman. Bugungi o'yinimizning главный sovg'asi kvartira plus Gentra sizga nasib qildi. Quli bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Kvartirani o'zi ko'rdingizmi? Ha, ko'rdim aka. Shu bo'shab qolganda kelib Telegram kanalinglarga kirib sovrinlarni ko'rib, qanaqa sovrin bor ekan, qanaqa ekan. Bir o'zi niyat ketuvdimi? Shu kvartira menga chiqib qolsa ya degan narsa o'tdimi ichingizdan? Ha, har bitta bilet olgan odam ichidan o'tsa kerak aka u narsa. Gap yo'q. Uylanganmisiz? Yo'q, endi kutgan, xudo xohlasa. Ha, o'zimiz uylaymiz o'zi. E, gap yo'q, uka. Bo'pti, endi efirni ko'rib turgan ekansiz, uncha qiziq ham bo'lmayapti, chunki o'sha hamma narsani ko'rib bo'libsiz. Bir o'zingiz yaxshi tilaklar bo'lsa gapiring. Endi hammaga omad tilaymiz. Bunaqasi bilmadim, endi birinchi marta bo'lyapti endi. Gap yo'q. Qachon qaytasiz endi, uka? Qaytamiz endi, xudo xohlasa, bilet olishdan bo'lsa kerak endi uyga, samolyotga. Biznes klassga oling. Uka, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Biletni olasiz. Xudo xohlasa uyga uching сразу. Andijonni qayerdan? To'liq to'liq aytib yuboring, juda ko'pchilik so'rayapti, Qo'rg'ontepani qayerdan ekan deb. Andijon viloyati, Qo'rg'ontepa tumani. Chimyon QFS istiqomat bo'ladi aka, Xonobodga yaqin. Xonobodlisiz? Xonobodga yaqin yerda, Qo'rg'ontepa tumaniga qaraysiz. Ha, tushunarli. Ha, bo'ldi, bilganlar bo'lsa kerak. Mayli, uka, tabriklaymiz. Mazza qilib yashab, shu uyda uylanib, xudo xohlasa, farzandlarni shu har bitta onasiga bittadan jaylab chiqasiz endi. Allohga, Alloh rozi bo'lsin hammanglardan. Gap yo'q. Obunachilarni duo qilib, rahmat aytib o'tasiz endi mana. Bu tarixda bo'lmagan narsa o'zi ham. Тем более yosh yigit ekansiz. Bu yog'iga aqlingizni ishlatsangiz, xudo xohlasa, zo'r bo'lib ketadi umringiz oxirigacha. Allohga. Mayli, uka, charchamang, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Omadingiz bersin, uka. Siz biletni olib haydang O'zbekistonga, uka. Bir minutdan turishga уже haqqingiz ham yo'q.